87 qism. Ota-onaga qanday munosabatda bo'lish kerak? Farzandlar ota-onaga itoat etib, har bir fursatni roziliklarini olish uchun g'animat bilmog'i kerak. Bolaning baxt-saodatga erishishi, yutuq va muvaffaqiyat qozonishi ota-onaning xursandchiligi va roziligi tufayli hosil bo'ladi. Bolalar ota-onasini hurmat qilish qatorida ularni sharmanda qilmasliklari va nomlarini bulg'amasliklari kerak. Ota-onaning so'zlariga ishonmagan, ulardan o'zini aqlli va ishbilarmon hisoblagan bolalar hayotda ko'p qiyinchiliklarga duchor bo'ladi. Chunki ishonchsizlik odamda aldov va yolg'onchilikni paydo qiladi. Yolg'onchilik va ikkiyuzlamachilik esa barcha yomon ishlarga sabab bo'ladi. Aslida har qanday odamga yolg'on gapirish katta jinoyat, og'ir gunohdir. Ammo ota-onani aldash juda katta gunoh sanaladi. Ota-onasiga bildirmay biron yomon ishni qilish ota-onaga nisbatan hurmatsizlik, ularni haqoratlash bilan tengdir. Aslida bolalar qiyin holatga tushganliklarida rostini aytib, ota-onalarini bundan xabardor qilsalar, ota-ona o'zlarining aqli va tajribasi bilan bu qiyin holatdan chiqish yo'llarini ko'rsatib beradilar. Demak, har bir bola o'z ota-onasini qilayotgan ishi va holatidan xabardor qilishi barobarida uning nasihati va maslahatlariga quloq tutishi va amal qilish kerak. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.